Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Subhanallah ve bihamdih, subhanallah lazim. Allahumma salli ala seyyidina ve habibina Muhammed. Allahumma salli ve sellim ve barik ala nebiyina Muhammed. Assalamu alaykum aziz obunachilarim, aziz hamshaharlarim, aziz hamyurtlarim, aziz vatandaşlarım, musafir yurtta yurgan yurttaşlarım. Barchangizga Allah'ta salam ve salomatligi, hayr-u saodat, barakati bo'lsin azizlarim. Qimmatli vaqtingiz, ya'ni Alloh tomonidan berilgan eng qimmat ne'matlardan bo'lgan ne'mat, ya'ni vaqtingizni ajratib, qimmatli vaqtingizni, e'tiboringizni ajratib, bo'sh vaqtlaringiz bilan shu kanalimizni kuzatib borayotganlaringiz uchun, videolarimizni ko'rib, kuzatib borayotganlaringiz uchun, o'z munosabatlaringizni bildirgan holda kanalimizni kuzatib borayotganlaringiz uchun barchangizga tashakkur bildiraman. O'zimning barchangizga rahmat. Azizlarim, o'tgan mavzularimiz qatorida olamlar sarvari, sarvari koinot, Allohning rasuli Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz haqidagi qissalar to'plami kitobidan, ya'ni ushbu kitobdan sizlarga birma-bir ketma-ketlikda mavzularda qisqacha yoritib borib aytayotgan edim. Mana inshaalloh bugun nasib qilibdi hijrat degan mavzuga kelib to'xtaldik. Bismillahir rahmanir rahim. Hijrat. Qurayshlarning dushmanchiligi kun sayin kuchayib borardi. Bu ahvolda Muhammadning, ya'ni Rasulullohning Makkada turishi ortiq xavfli edi. Uni o'ldirish uchun har kuni bir fitna o'ylab topishardi. Uning himoyachisi Abu Tolib vafot etgan edi, ya'ni Rasulullohning amaklari vafot etgan edilar. Qurayshlar uni bir qavm emas, barcha qavmlar birgalashib o'ldirishi kerak degan qarorga kelishdi. Shu maqsadda har bir qavmdan bittadan odam olishdi. Ya'ni kelishilgan qolda har bitta qavmdan bittadan odam olgan qolda shu maqsadda ular payg'ambarimizning uyiga ertalabki namoz bomdod payti bostirib kirib uni o'ldirmoqchi bo'lishardi. Ya'ni shu rejani tuzishgandi. Bu orada Makkadagi barcha musulmonlar o'zlarining mol-mulklarini sotib yashirincha Yasribga jo'nagan va u yerda har daqiqada payg'ambarni kutishardi. Ya'ni barcha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizga ergashgan makkaliklar, ya'ni iymonga kirgan, musulmonlikni qabul qilgan, iymonga kelgan, islom dinini qabul qilganlar hammasi o'zini Makkada joylashgan mol-mulkini, uy-joylarini sotib, qo'lga ilingan narsalarni olib Yasrib mamlakatiga jo'nashgan edi va har daqiqada payg'ambarimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambarimizdan kelishlarini kutib turishardi. Tangridan buyruq bo'lsa, Muhammad ham Makkani tark etib qochoqlarga qo'shilishi lozim edi. Ya'ni Allohdan amr bo'lsa, Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz Makkadan ketib Yasribga jo'nashiklariga ma'lum edi. Shunday buyruqni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz xuddi shu Qurayshlar uni o'ldirmoqchi bo'lgan tunda oladi. Ya'ni Qurayshlar o'sha payg'ambarimizga, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning jonlariga qasd qilmoqchi bo'lgan kunida Rasululloh Allohdan amr oladi. Ya'ni Makkadan Yasribga jo'nashliklari, ya'ni o'zini jonlarini omonda saqlashliklari uchun bu dushmanlardan chekingan holda Yasribga ketishliklarini buyrug'ini oladilar. Abu Bakr hozirlangan ikki tuyaga minib ular qorong'ulikda Makkani tark etishadi. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz bilan Hazrat Abu Bakr roziyallohu anhu ikki tuyaga minib Makkani tark etishadi. Payg'ambarning to'shagida Ali yotib qoladi. U o'zini Qurayshlar o'ldirmasligini biladi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning to'shaklarida, ya'ni joylarida Abu Tolib
hazratlarini, ya'ni Rasulullohning amakilari Abu Tolibning o'g'li Ali hazratlari yotib qoladi. Ali hazratlari juda yaxshi bilardiki, ya'niki imoni komil ediki, uni shu Makkadagi Quraysh qabilasidagi insonlar o'ldirmasliklarini, joniga qasd qila olmasliklarini. Ertalab Muhammad chiqavermagach, ya'ni Quraysh qavmidan har bitta qavmdan to'plangan kishilarda o'sha to'dasi, o'sha Rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambarimizda uydan chiqishlarini kutib turgan ekan. Uy ostonasida agar chiqsa Rasulullohni urib, pichoq bilan urib halok qilamiz deya. Ertalab Muhammad chiqavermagach, Qurayshlar xonaga bostirib kirishadi. Ya'ni o'zlari xonaga bostirib kirishadi. Ular Muhammadning o'rinda Ali yotganini ko'rib, tutaqib ketishadi, g'azabdan, ya'ni tutaqib ketishadi. Muhammadning qochganligini bilgach esa battar quturib, shu ondayoq uning izniga tushishadi. Ya'ni payg'ambarimizni o'rinda Ali yotganini bilishgach, battar g'azabdan quturib ketishadi va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambarimizni ortidan quvishlikda, ta'qib qilishlikda nimasiga tushishadi, taraddudiga tushishadi. Bu orada Muhammad bilan Abu Bakr, ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz bilan Abu Bakr roziyallohu anhu Tahur tog'iga yetib kelib, u yerdagi bir tog', bir g'orga bekinishadi. Ya'ni Tahur nomli tog'ga yetib kelib, u tog' bag'rida joylashgan bir g'orga kirib bekinishadi. Xudoning amri bilan o'rgimchak g'or og'ziga to'r soladi. Ya'ni o'rgimchak g'orni og'ziga to'r tortadi. Kabutarlar shu yerdagi bir butaga in va tuxum qo'yadi. Qurayshlar iz quvib g'or oldiga kelishadi. Tamom. Ikkimiz ham qo'lga tushdik deydi Abu Bakr roziyallohu anhu Rasulullohga. Rasululloh aytadi shunda: "Yo'q, biz ikki kishi emasmiz. Ya'ni biz ikki kishi emasmiz, uch kishimiz" deydi. Muhammad, Xudo bizga hamroh ekanligini unutdingizmi? U bizni o'z panohida asraydi" deydi. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz Abu Bakr roziyallohu anhu bo'ldi, biz tamomimiz qo'lga tushdik, mana qurayshliklar yetib keldi, azg'ordan bizni topib olishadi degan gaplarni aytgan holda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz Abu Bakr roziyallohu anhuga ya'ni taskin beradi, ya'ni qo'rqinchlarini, qo'rquvlarini bosadi. Yo'q, unday deb o'ylamang, biz ikki kishi emasmiz, ya'ni biz uch kishimiz. Hasbiyallohi va ni'mal vakil. Bizga Allohning o'zi kifoyadir va Allohning o'zi qanday ham yaxshi go'zal vakildir. Ya'ni biz yolg'iz emasmiz, qayg'urma degan gaplarni aytishadi. Yo'q, shunda qurayshliklardan biri aytadi: "Qaranglar, mana ularning izlari" deb qichqiradi biri qurayshliklardan biri. Ularning izi shu yerda, shu g'orda ichiga qarab ketgan ekan. Ular shu yerda bo'lsa kerak deydi. Yana bir kishi qurayshliklardan aytadi: "Jinni bo'ldingmi?" deydi boshqasi. "Ular bu yerda emas, g'or og'zida ko'rmayapsanmi? O'rgimchak to'r tortib tashlagan. O'rgimchakni uyasi ko'rinib turibdi. Ustiga ustak, yonida kaptar in qurgan, kabutar tuxum qo'ygan. Bu to'r tortilganga ancha bo'lgan. Ular qanday qilib bu g'orni og'ziga kiradi? Agar g'orga ichkariga kirilgan bo'lsa, bu o'rgimchak to'ri buzilgan holatda bo'lishadi" deydi. "Ishonmaydi bular. Aqlga to'g'ri kelmaydi" deydi. Ular qochoqlarni izlab nari ketishadi. Shu yo'sindan Muhammad bilan Abu Bakr qutulib qoladilar. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz va Hazrati Abu Bakr roziyallohu anhu bu taqiddan qutulib qolishadi. Ali ularga oziq-ovqat tashib turadi. Ya'ni Ali hazratlari Rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambarimizga oziq-ovqat tashib turadi. Ular kunduzlari yashirinib, kechalari yo'l bosishardi. Ya'ni kunduzlari o'sha yashirinish mumkin bo'lgan joylarga kirib, yashiringan holda kunduzlarni o'tkazadi va tunlari esa yo'lga chiqib yo'l bosishadi Yasrib tomon. Va nihoyat Yasrib yaqinidagi Kufa degan joyga yetib kelishadi. Muhammadning Makkadan Yasribga qochishini odatda hijrat deyishadi. Ya'ni bu milodiy 622-yilning 22-sentabrda yuz bergan edi.
Tarixda musulmon sanasi ana shu kundan boshlanadi. Ya'ni hijriy yil o'sha vaqtdan hisoblab boshlangan ekan. Yasribliklar payg'ambarning kelishini g'oyat tashvishlanib, ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning kelishliklarini yasribliklar katta quvonch bilan g'oyat tashvishlanib, sabrsizlik bilan kutishardi. Payg'ambar keldi degan xabarni eshitiboq, hamma unga shod xurram peshvoz chiqadi. Muhammad Kuboda to'xtab, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz Kuboda to'xtab, biroz dam oladi. Keyin shu yerda masjid tikiladi. Ya'ni o'sha Kuboda to'xtagan holda, dam olgan holda va hamda shu vaqtning o'zida bir masjid tikiladi ekan. Bu Muhammad barpo etgan birinchi masjid edi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning birinchi tiklagan masjidlari Kuboda joylashgan ekan. So'ng u Yasribga o'tadi. Endi Muhammad uni sevgan va unga e'tiqod etgan odamlar orasida edi. Shu yildan e'tiboran Muhammad hayotining yangi va g'oyat muhim davri boshlanadi. Ya'ni o'sha vaqtdan boshlab Rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning hayotidagi o'ta muhim bo'lgan va g'oyat o'sha muhim bo'lgan davr, ya'ni vaqt boshlanar ekan. Hijrat mavzusiga qisqacha keltirilgan ta'rif shu joyida o'z yakuniga yetdi. Azizlarim, qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Sabr bilan tinglaganlaringiz uchun Alloh sizlardan rozi va rizo bo'lsin. Ajri savobidan inshaalloh sizu bizga tegsin barchamizga. Barchangizni Alloh o'z panohida, o'z himoyasida tutsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.